Assalomu alaykum aziz do'stlar, Anjirp ilovasi foydalanuvchilari va bugun bizni ko'rib turgan barcha. Sizlar bilan yana bir bor jonli efirda ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Bugun sizlar bilan jonli efirda omadli o'tkazma aksiyasining oxirgi 3-bosqich g'oliblarini birgalikda aniqlaymiz. Rossiyada turib O'zbekistonga pul yuborib, oila a'zolari va yaqinlarini xursand qilgan hamyurtlarimiz orasidan navbatdagi 5 ta Samsung Galaxy A07 smartfonining egasini birgalikda aniqlaymiz. Shunday ekan do'stlar, biz jonli efirni boshlaymiz. Har doimgi an'anaga sodiq qolgan holatda avvaliga Anjirp ilovasi va telefonlar yomg'iri mega aksiyasi haqida qisqagina ma'lumot berib o'taman. Chunki orangizda yangi foydalanuvchilar ham bo'lishi mumkin. Anjirp ilovasi haqida. Anjirp ilovasi Rossiyada turgan holatda dunyoning boshqa davlatlariga pul o'tkazish uchun mo'ljallangan ilova. Anjirp ilovasi orqali siz O'zbekistondagi Uzcard, Humo, Visa bank kartalariga bemalol pul yuborishingiz mumkin. Shu bilan birgalikda O'zbekistonga naqd pul ham yuborishingiz mumkin. Siz yuborgan naqd pulni yaqinlaringiz, oila a'zolaringiz O'zbekistondagi Universal bank, Garant bank va Mikrokredit bankning respublika bo'ylab istalgan filiallaridan olib ketishlari mumkin bo'ladi. Agar siz ishlayotgan hududda tojikistonlik yoki qirg'izistonlik hamkasblaringiz, do'stlaringiz, tanishlaringiz bo'ladigan bo'lsa, ularga Anjirp ilovasini albatta tavsiya qiling. Chunki Anjirp ilovasi orqali ular ham o'z yurtlariga Tojikistondagi Korte Milliy va Visa bank kartalariga yoki Qirg'izistondagi Elkart va Visa bank kartalariga bemalol pul yuborishlari mumkin bo'ladi. Anjirp ilovasi orqali shu bilan birgalikda yuqorida aytgandek 200 dan ortiq davlatga pul yuborish mumkin. Faqatgina pul yuborish emas, O'zbekistondagi kommunal xizmatlarga ham to'lov amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi. O'zbekistondagi xonadoningizning kommunal xizmatlariga to'lovlar amalga oshira olasiz. Endi esa telefonlar yomg'iri mega aksiyasi haqida. Telefonlar yomg'iri mega aksiyasi o'z navbatida 2 ta aksiyadan iborat. Birinchisi omadli o'tkazma aksiyasi, ikkinchisi esa referal marafoni aksiyasi. Omadli o'tkazma aksiyasi 24-mayda boshlanib, deyarli 1 oy davom etdi va shu muddat ichida 15 ta Samsung Galaxy smartfoni YouTube'ga qo'yildi. Aksiyada ishtirok etish esa juda ham oddiy edi. Anjirp ilovasi orqali O'zbekistonga naqd pul yuborasiz va har yuborgan $100 uchun bitta anjirga ega bo'lasiz. Qancha ko'p pul yuborsangiz, shuncha ko'p anjirga ega bo'lasiz. Anjirlar soni qancha ko'p bo'lsa, aksiyada yutish imkoniyatingiz ham shuncha yuqori bo'ladi. Aksiya jami 3 bosqichdan iborat bo'lib, har bosqich 10 kun davom etdi. Bugun esa 3-bosqichning g'oliblarini birgalikda aniqlaymiz. Birinchi va ikkinchi bosqichning g'oliblariga o'z yutuqlari topshirilgan. Siz buni ijtimoiy tarmoqlarimizdagi video hisobotlarda ko'rishingiz mumkin. Ijtimoiy tarmoqlarimizga a'zo bo'lib qo'ying. Bugungi g'oliblarimizning yutuqlarini ham topshiramiz va ularning video hisobotini ijtimoiy tarmoqlarimizga joylab qo'yamiz. Ikkinchi aksiya referal marafoni aksiyasi haqida. Referal marafon aksiyasida sizga maxsus havola beriladi. Siz shu maxsus havola orqali do'stlaringizni Anjirpga taklif qilishingiz kerak bo'ladi. Siz taklif qilgan do'stingiz kamida 5000 rubl o'tkazma amalga oshirsa, siz bitta do'st taklif qilgan bo'lasiz. Referal marafon aksiyasi 24-mayda boshlanib, 24-avgustgacha davom etadi. Shu muddat davomida eng ko'p do'st taklif qilgan top 3 ishtirokchi aksiyamizning g'olibiga aylanadi. Birinchi o'rin iPhone 13, ikkinchi o'rin Samsung Galaxy A37, uchinchi o'rin esa Redmi Note 15 Pro smartfonini qo'lga kiritadi. Shunday ekan do'stlar, referal marafoni hali ham davom etmoqda. Sizda hali vaqt bor. Do'stlaringizni Anjirpga taklif qiling, birinchi o'rinni egallang va iPhone'ni qo'lga kiriting. Agar sizda Anjirp ilovasi bo'lmasa, Anjirp ilovasini siz Google Play yoki App Store'dan yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Boya aytganimdek do'stlar, referal marafon aksiyasi davom etmoqda. Bugun esa sizlar bilan jonli efirda turgan holatda omadli o'tkazma aksiyasining 3-bosqich g'oliblarini birgalikda aniqlaymiz. 3-bosqich g'oliblarini har doimgidek random orqali birgalikda aniqlaymiz do'stlar. Orqamda random turibdi. Siz buni ko'ryapsiz. Randomni tanishtirib o'taman. Random har doimgidek bizda barcha foydalanuvchilarning ism, familiyasi, barcha foydalanuvchi haqida ma'lumotlar bor. Aksiyamizning ishtirokchilari omadli o'tkazma aksiyasi doirasida O'zbekistonga naqd pul yuborgan foydalanuvchilarimiz va ularning to'plagan anjirlari ko'rsatilgan. Bu yerda ism, familiyalari va bu yerda raqamlari. Shu ro'yxatdagi ishtirokchilardan bugun biz g'oliblarni random aniqlaymiz va ularga Samsung Galaxy smartfonlarini topshiramiz. O'tgan birinchi va ikkinchi bosqichning g'oliblarini ham ko'rib o'tamiz.
Bu yerda birinchi bosqichning 5 ta g'olibi va ikkinchi bosqichning 5 nafar g'olibi. Ularga sovg'alar topshirilgan. Ijtimoiy tarmoqlarimizda albatta ko'rishingiz mumkin. Demak, referal marafon aksiyasini ham aytib o'tamiz. Ko'rsatamiz. Referal marafon aksiyasi davom etmoqda. Bu yerda birinchi o'rinda 13 ta do'st bilan Aminov bormoqdalar. Aminovga birinchi o'rinda bormoqda. Ikkinchi o'rinda 12 ta do'st bilan Namozov S, uchinchi o'rinda Suyarov N 9 ta do'st bilan. Bu yerda boshqa foydalanuvchilar, marafon ishtirokchilari. Sizda hali vaqt bor. Marafonda ishtirok eting. Maxsus havola orqali do'stlaringizni taklif qilib, 24-avgustgacha eng ko'p do'st taklif qilgan bo'lib, birinchi o'ringa chiqing va iPhone'ni qo'lga kiriting. Xo'p do'stlar, sizlarning vaqtingizni ko'p olmagan holatda omadli o'tkazma aksiyasining 3-bosqich, oxirgi bosqich g'oliblarini hozir birgalikda aniqlaymiz va har doimgidek ularga jonli efirning o'zida qo'ng'iroq qilamiz. Randomga qaytamiz g'oliblarni aniqlashga. Xo'p do'stlar, birinchi g'olibni aniqlashni boshlaymiz. Randomni aylantiramiz. Ketdi. Xo'p, kutamiz ma'lum bir sekundlardan so'ng, ma'lum bir millisekundlardan so'ng random bizga birinchi g'olibimizni aniqlab beradi. Bizning birinchi g'olibimiz bu Mahkamov Maftunjon. Maftunjon akani tabriklaymiz Mahkamovni. Hozir biz ularga jonli efirda qo'ng'iroq qilamiz. Bizda ularning telefon raqamlari bor. Mahkamov Maftunjon ularga qo'ng'iroq qilib, biz Angelpay ilovasidanmi siz omadli o'tkazma aksiyasida g'olib bo'ldingiz deymiz va qo'limda turgan mana bu smartfonni egasiga aylandingiz deymiz. Do'stlar, referal marafon aksiyasi davom etmoqda. Hozir biz ulardan bog'languncha sizga qisqagina ma'lumot berib o'taman. Aksiya davom etmoqda, 24-avgustgacha davom etadi va shu muddatda siz do'stlaringizni taklif qilib, aksiyada ishtirok etishingiz mumkin. Ularning raqamlariga qo'ng'iroq qilyapmiz. Ular bilan bog'lanamiz hozir. Xo'p, ismini yana bir bor takrorlayman. Mahkamov Maftunjon aka. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bo'sayu. Yaxshimisiz Maftunjon aka? Sizmisiz? Alo. Mahkamov Maftunjon, это вы? Uzr do'stlar, yana bir bor bog'lanishga harakat qilib ko'ramiz. Telefonni qo'yib qo'yishdi. Mahkamov Maftunjon aka, ular bilan hozir bog'lanamiz. Ular bilan bog'langanimizcha sizga referal marafon aksiyasi haqida to'liqroq ma'lumot berib o'taman. Aksiya 24-avgustgacha davom etadi. Bu muddat davomida siz do'stlaringizni ilovaga taklif qilishingiz kerak. Sizga maxsus havola beriladi. Bu havola orqali do'stlaringizni taklif qilasiz va taklif qilganingizda do'stlaringiz hisoblab boriladi. Hozir yana bir bor bog'lanishga harakat qilamiz. Xo'p, bu davom ketmoqda. Nimagadir qo'ng'iroq olishmayapti. Kutamiz, biroz kutamiz. Qo'ng'iroq olishlaridan albatta ularni tabriklaymiz yangi smartfon bilan. Alo. Отправлен на голосовой почтовый ящик. Nimagadir telefonni olishmadi. Xo'p do'stlar, xodimlarimiz, operatorlarimiz albatta Mahkamov Maftunjon aka bilan bog'lanishadi, ularga tabriklashadi va YouTube'ni qanday olishni tushuntirib o'tishadi. Biz esa vaqtingizni ko'p olmay, ikkinchi g'olibni aniqlashni boshlaymiz. Xo'p, ikkinchi g'olibni aniqlashni boshlaymiz. Random aylantiramiz randomni. Random aylanmoqda va yana aylanmoqda. Bizga ikkinchi g'olibni hozir aniqlab beradi. Ikkinchi g'olibimiz, bizning ikkinchi g'olibimiz bu Urinov Sarvarbek bizning ikkinchi g'olibimizga aylandi do'stlar. Urinov Sarvarbek bilan bog'lanamiz. Ularni jonli efirda yangi smartfon egasi bo'ldingiz deb tabriklaymiz do'stlar. Urinov Sarvar akaning bizda telefon raqamlari bor. Hozir bilan bog'lanamiz. Ularga qo'ng'iroq qilamiz. Sizni ko'z oldingizda ularni tabriklaymiz. Demak do'stlar, hozir biz bilan bog'lanamiz. Do'stlar, omadli o'tkazma aksiyasining hozir 3-bosqichidamiz. Biz 3-bosqichning g'oliblarini sizlar bilan birga jonli efirda aniqlayapmiz. Xo'p.
Qo'ng'iroq ketmoqda. Alo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. O'rinov Sarvarbek, sizmisiz? Aha. Aka, Anjir ilovasidan qo'ng'iroq qilyapman. Aha. Hozir jonli efirda siz random orqali biz sizni aniqladik. Siz yangi Samsung Galaxy smartfonini yutib oldingiz aka. Tabriklayman. Rahmat aka. Aka, tabriklayman. Anjir ilovasidan foydalanasizmi? O'tkazma qilganmidingiz? Ha, anchadan foydalanaman. Shundoq xizmatdan O'zbekistonga. Ha, tabriklayman aka. Siz yangi smartfon yutib oldingiz. Siz bilan xodimlarimiz bog'lanishadi va sizga YouTube'ni qanday olish haqida to'liq ma'lumot berib o'tishadi. Rahmat aka. Tabriklayman, sog' bo'ling. Xo'p, O'rinov Sarvarbekka gaplashdik, ularni tabrikladik. Endi esa navbat 3-g'olibni aniqlashga ketdi. Xo'p, hozir random orqali aniqlaymiz. Ketdi. 2 g'olib aniqlandi. Endi navbat 3-g'olibga. Hozir bizda 3 ta smartfon qolmoqda. 3-g'olibimiz bu. Bizning 3-g'olibimiz Sobirov Sardorbek. Sobirov Sardorbek bizning 3-g'olibimizga aylandi. Sobirov Sardorbekning hozir ular bilan bog'lanamiz va ularni tabriklaymiz. Siz aksiyamizda g'olib bo'ldingiz. Samsung Galaxy A07 smartfonini qo'lga kiritdingiz deymiz do'stlar. Ularning bizda telefon raqamlari bor. Hozir ular bilan bog'languncha boya aytgandek, reklama marafonning haqida ma'lumot chala qolganda, qisqa shuni to'liq berib o'taman. Aksiyada sizga maxsus havola beriladi. Siz maxsus havola orqali do'stlaringiz taklif qilasiz. Taklif qilingan do'stingiz, siz taklif qilgan do'stingiz ilovaga kirgandan so'ng, ro'yxatdan o'tgandan so'ng kamida 5000 rubl o'tkazma amalga oshirish kerak. Shunda siz bitta do'st taklif qilgan bo'lasiz. Aksiya 24-avgustgacha davom etadi. Bu muddat davomida siz juda ham ko'plab do'stlarni taklif qilishingiz va top 3 o'rindan birini egallashingiz mumkin. Top 3 o'rindan birini egallab, agar birinchi o'rin bo'lsangiz iPhone 13, ikkinchi o'rinni qo'lga kiritsangiz Samsung Galaxy A37 smartfonini, agar uchinchi o'rinni qo'lga kiritsangiz Redmi Note 15 Pro smartfonini qo'lga kiritasiz do'stlar. Sobirov Sardorbek bilan bog'lanishning iloji bo'lmadi nimagadir do'stlar. Xo'p, sizning vaqtingizni ko'p olishni xohlamaymiz va shu sababdan biz 4-g'olibni aniqlashga kirishamiz. Lekin Sardorbek bilan albatta bog'lanamiz va ularga yutuqlarni albatta topshiramiz do'stlar. Endi esa navbat 4-g'olibni aniqlashga ketdik. 4-g'olibni aniqlashga ketdi, bosamiz. Xo'p, 3 ta smartfon ketdi. Navbat 4-smartfonning egasini aniqlashga do'stlar. Bizda hozirda 4-g'olibimiz bu Qo'chqorov Ibrohimjon. Qo'chqorov Ibrohimjon aka bizning 4-smartfonning g'olibiga aylandi. Aynan qo'limda turgan mana shu smartfon Ibrohimjon akaning bo'ldi. Xo'p, hozir ular bilan bog'lanamiz, ularga qo'ng'iroq qilamiz va jonli efirda tabriklaymiz do'stlar. Ular bilan bog'langunimizcha referal marafon aksiyasining ma'lumotlarini davom ettiraman do'stlar. Aksiya 24-avgustgacha davom etadi. Yuqorida aytganimdek, siz bunda do'stlaringiz taklif qilishingiz mumkin. Do'stlaringiz taklif qilasiz. Siz taklif qilgan do'stingiz 5000 rubl o'tkazma amalga oshirgandan so'ng siz bitta do'st taklif qilgan bo'lasiz. Xo'p, ularga Qo'chqorov Ibrohimjon aka qo'ng'iroq qilyapmiz. Gudok ketmoqda. Hozir bog'lanamiz. Qo'ng'iroqqa javob berishlari bilan ularni tabriklaymiz. Xo'p, biroz kutamiz. Gudok ketmoqda. Xo'p, Ibrohimjon aka bizning 4-smartfon g'olibimiz bo'ldi. Xo'p, ana endi telefonni ola qoling aka. Nimagadir qo'ng'iroqqa javob berishmayapti. Yana biroz kutamiz. Gudok oxirigacha ketguncha. Xo'p do'stlar, nimagadir javob berishmadi. Biz yana bir bor urinib ko'ramiz. Ibrohimjon aka bilan bog'lanishga. Ular bilan bog'languncha do'stlar, yana qisqagina ma'lumotlar berib o'taman sizga. Anjir ilovasi orqali faqat O'zbekistonga emas, siz Rossiya turib dunyoning 200 dan ortiq davlatga pul yuborishingiz mumkin. Boya aytganimdek, sizning Tojikistonlik yoki Qirg'izistonlik tanishlaringiz, do'stlaringiz bo'lsa, ularga ham Anjir ilovasini albatta tavsiya qiling, ularni Anjir ilovasiga taklif qiling. Xo'p, yana bog'lanishga harakat qilyapmiz Ibrohimjon aka bilan.
Xo'p, biroz kutamiz. Ibrohimjon aka bizning 4-smartfonning g'olibiga aylandi. 4-smartfonning egasi bunga aylanishdi. Nimagadir qo'ng'iroqqa javob berishmayapti. Алло. Allo, assalomu alaykum. Siz kimsiz? Boshliqda nima ishingiz bor? Ibrohimjon aka kerak edi. Написала абоненту. Если что, вам перезвонят. Ibrohimjon aka bog'lanishga harakat qilyapmiz. Hozir bilan bog'lanishga urinib ko'ramiz. Xo'p, guzov ketmoqda. Qo'ng'iroqqa javob berishlari bilan ularni tabriklaymiz. Siz smartfon sohibiga aylandingiz deymiz. Biroz kutamiz guzov ketishiga va ular qo'ng'iroqqa Allo. javob berishlarini. Allo. Siz kimsiz? Boshliqda nima ishingiz bor? Nimagadir texnik nosozlik bo'lyapti. Bular nima qo'ng'iroqqa javob berishmadi. Bot ulanib ketdi. Xo'p do'stlar, sizni vaqtingizni ko'p olmaymiz. Biz 4 ta g'olibni aniqladik. Endi navbat so'nggi 5-g'olibni aniqlashga. Omadli o'tkazma aksiyasining oxirgi 3-bosqichining so'nggi g'olibini hozir aniqlaymiz. Ketdik. Xo'p, g'olib aniqlashni boshladik do'stlar. Random aylanadi va bizga 5-g'olibni ko'rsatib beradi. 5-g'olib aniqlanmoqda. So'nggi g'olibimiz Jo'rakulov Shohruz. Jo'rakulov Shohruz omadli o'tkazma aksiyasining oxirgi 5-smartfon sohibiga aylandi do'stlar. 3-bosqich, oxirgi bosqichning oxirgi 5-smartfonning sohibi Jo'rakulov Shohruz bo'ldi. Hozir Shohruz aka bilan albatta bog'lanamiz. Ularga qo'ng'iroq qilamiz. Ularni ham qo'ng'iroq javob berishlari bilan smartfon sohibiga aylandingiz deb tabriklaymiz do'stlar. Sizni tojikistonlik yoki qirg'izistonlik tanishlaringiz, do'stlaringiz bo'lsa, ularga Anjir Pilovasini albatta tavsiya qiling. Ularni ilovaga taklif qiling. Chunki Anjir Pilovas orqali faqatgina O'zbekistonga emas, Qirg'iziston va Tojikistonga ham pul o'tkazmalarini amalga oshirish mumkin do'stlar. Shohruz akaga qo'ng'iroq qilyapmiz. Ular bilan bog'lanishga urinib ko'ramiz. Hozir guzov ketmoqda. Jo'rakulov Shohruz bizning bugungi 5-g'olibimizga aylandi do'stlar. Biroz kutamiz. Guzov ketmoqda. Ular bilan bog'lanishga harakat qilyapmiz. Jo'rakulov Shohruz bizning 5-g'olibimiz. Qo'ng'iroqqa javob berishlari bilan Оставайтесь на линии. Qo'ng'iroqqa javob berishmadi, lekin yana bir bor albatta urinib ko'ramiz. Yana bir bor ularga qo'ng'iroq qilamiz. Ularni telefonni ko'tarishlarini kutamiz do'stlar. Tojikiston va Qirg'iziston haqida gapirayotgan edim do'stlar. Agar tanishlaringiz bo'lsa, ularga Anjir Pilovasini tavsiya qiling. Tojikistondagi Korte Milliy va Visa bank kartalariga, Qirg'izistonning esa El-Kart va Visa bank kartalariga pul o'tkazmalarini Anjir Pilovas orqali amalga oshirish mumkin. Yana bir bor bog'lanishga harakat qilyapmiz do'stlar. Yo'l ketmoqda. Qo'ng'iroqqa javob berishlarini kutamiz. Bizning 5-g'olibimiz Jo'rakulov Shohruz. Hozir ularga qo'ng'iroq qilyapmiz. Ular bilan bog'lanishga harakat qilib ko'ryapmiz. Telefonni qo'yib qo'yishdi do'stlar. Xo'p do'stlar, omadli o'tkazma aksiyasining 3-oxirgi bosqichi o'z yakuniga yetdi do'stlar. Bugun sizlar bilan oxirgi 5 ta g'olibni birgalikda jonli efirda aniqladik do'stlar. Anjir Pilovasdan uzoqlashmang. Hozirda bizda referal marafon aksiyasi davom etmoqda. Referal marafon aksiyasida do'stlaringizni Anjir Pga taklif qiling. Agar siz taklif qilgan do'st 5000 rubl o'tkazma amalga oshirsa, sizga bitta do'st qo'shiladi. Siz top g'oliblar qatoriga kirasiz va top g'oliblar qatoriga kirsangiz, siz 3 ta smartfondan birinchi o'rin iPhone 13, ikkinchi o'rin Samsung Galaxy A37, uchinchi o'rin Redmi Note 15 Pro smartfonini qo'lga kiritadi do'stlar. Biz bilan bo'lganingiz uchun barchaga katta rahmat.